Yillar kutdim, tunlarim bedor. Ishqing uzra bo'ldimda bemor. Berdi Alloh shukrimni ming bor. O'g'lim, sendan umidim katta. Assalomu alaykum yaxshilardan-da yaxshi insonlarim. Yangi kun muborak. Ochiq osmon ostidagi jannat makon yurtimizda shukronalik onlarini nishonlayotgan barcha-barchani muborak etamiz. Sizlar bilan Dal izhorim loyihasi ijodkorlari xizmatingizda va men boshlovchi Madinaxon yana bir qadrdon insonimizni xursand qilish uchun tayyorman. Bizda hayajonli daqiqalar. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Temurbek aka, yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. O'zingiz Xayrli kunlar yaxshimisizlar, bo'lsin. charchamayapsizlar? Bezovta qilgan bo'lsam uzr akajon. Yo'q, yo'q, rahmat. Bugungi shukrona shodiyona kuningiz, tavallud ayyomingiz bilan tabriklayman. Rahmat, rahmat kattakon. Oilaga shukur. Ayni damda sizni Dal izhorim loyihasi teleradiodan bezovta qilyapmiz. Yaqinlaringiz tomonidan bizning loyihamizga murojaatnomalar kelgan. Nima deb o'ylaysiz? Qaysi yaqin insoningiz yuborgan bo'lishi mumkin? Bilmadim endi kim yuborgan bo'lsa. Taxmin qilib ko'ra olasizmi? Yaqinlarim shu opam, onam, ayolim, qaysi Mashalloh. birlari. Albatta. Sizni jonlaridan ortiq yaxshi ko'rguvchi, dunyolarga alishmas mehribon onajoningiz Qurbonoy onamiz nomidan kelibdi. Rahmat, rahmat. O'zlarining umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim, aytganingiz Doim kelsin. baxtli uzoq bo'lsin. Amin. Ular bilan birgalikda opajoningiz Sanamxon opa, ayolingiz Nozigul opa, xolalaringiz Shoiraxon opa, Shohistaxon opa, tog'alaringiz, barcha yaqinlaringiz ham sizni tabriklab o'tyaptilar. Rahmat, rahmat kattakon hammalariga. Rahmat sizga Hammalari ham. sog' bo'lsin, baxtli. Aytganingiz kelsin. Ijozat bersangiz, birozgina vaqtingizni olsamda, mehribon onajoningiz yuborgan tabriknomalarni o'qib eshittirsam maylimi? Mayli, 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 eshitaman. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum, mehrimdan yaralgan, qalbimda ungan, orzularimga jon baxsh etgan jonim o'g'lim. Bugungi shukrona shodiyona kunlaringiz munosabati bilan sizni chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim Allohim har bir yerda, har bir joyda nazaridan qoldirmasin. O'zining hifzi himoyasida, panohida asrasin. Har doim bu dunyoni quvonchga, kulgiga to'ldirib yashang. Bizdagi oilangiz baxtiga, jamiki yaqinlaringiz baxtiga sog'-omon bo'ling. O'g'lim, to'g'ri, sizga har doim ham yaxshi ko'rishimizni aytmasak-da, yuragimizni urayotgan har bir zarbada, olayotgan har bir nafasimizda, qilayotgan har bir duoyimizda siz. Ilohim baxtimizga doimo omon bo'ling. Hali sizdan umidlarim, orzularim juda katta. Doimo bizlarga rahmatlar, duolar olib yuradigan, elni, xalqni xizmatini qiladigan munosib farzand bo'ling. Ilohim bu hayotda qanday ezgu niyatlaringiz bo'lsa, barchasi amalga oshsin. Yaxshi kunlarda, to'y-u tomoshalarda, bayramlarda doimo birgalikda bosh bo'lib yurishlik nasib etsin. Bunda yoshlarning ko'pini ko'rib, qalbingizdagi ezgu niyatlaringizga yetib yuring. Yigit boshingiz hech qachon yerga kelmasin. Halol topayotgan daromadlaringizga Allohim o'zi barakatlarni yog'dirsin. Yaxshiliklarga, ezguliklarga sarflashlik nasib etsin. Baxtimizga doimo sog'-omon bo'lavering. Orzularim ushalab armonlar olsin. Umringiz yana yuz bahorni ko'rsin. Chin dildan aytaman umidim o'g'lim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hayotim mazmuni qolguvchi izim. Suyanchim, yagona meni azizim. Ey meni jonsarak mehribon o'g'lim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Onalar farzandim devona yashaydi. Suv qolib o'zini o'tga tashlaydi. Umidim desam gar tilim yashnaydi. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin deya ajoyib bo'lgan o'zlarini dil izhorlarining va she'riy maktublarini siz uchun mehribon onajoningiz yo'llab o'tibdilar. Sizni ham mehribon oila a'zolaringizga onajoningiz uchun samimiy tilaklaringiz bo'lsa yo'llab qolishingiz mumkin. Biroz soniyalardan so'ng ular bizni suhbatimizni tinglaydilar. Rahmat hamma tabriklar uchun. Onajonimiz ham baxtimizga doim sog' bo'lsinlar. Doim boshimizda tursinlar. Duolari bilan har doim ular bor, biz bor. Ularni duolari bilan yuribmiz, Xudo xohlasa. Umrlari uzoq bo'lsin, har doim boshimizda tursin. Doim sog' bo'lsin. Rahmat. Bunaqa kunlarni ko'p ko'p birgalikda nishonlaylik iloyim. Ilohim. Rahmat akajon, aytganingiz kelsin. Mana shunday mehribon oila a'zolaringiz baxtiga, onajoningiz baxtiga doimo sog' salomat bo'lib, shukronalik kunlaringizni a'lo kayfiyatda o'tkazib olinglar. Mayli, sizlarga ham rahmat, charchamanglar, boringlarga shukur. Rahmat kattakon, salomat bo'ling, Allohga omonatsiz. Xo'p, mayli, rahmat. Ko'zlarim o'nchog'im, polvonim o'g'lim, baxting butun bo'lsin, sultonim o'g'lim. Allohdan tilagim, faqat sog' bo'lgin, baxtimga bor bo'lgin, arslonim o'g'lim. Qo'lchalaring yuzimga bossam unutilar, butun armonim, keragim o'g'lim. O'g'lim oyingni yuragisan, o'g'lim bir umr keragimsan. Mening boshimni tojisan, ko'zlarimning nurisan, kelajagimsan o'g'lim. O'g'lim dadangni yuragisan, o'g'lim bir umr keragimsan. Mening boshimni tojisan, ko'zlarimning nurisan, kelajagimsan o'g'lim. Mening boshimni tojisan, ko'zlarimning nurisan, kelajagimsan o'g'lim. Dada oyi desang, oyijon desang, bir olam quvonchga to'laman o'g'lim. Iforing totganda jonim jon bolam, go'yo jannatlarga tushib qolaman. Kulganingda shirin